Bilet. 141-bilet. 141-bilet. 5000 rubl. Tabrik. 5000 rubl. 5000 rubl chiqib ketdi, aziz do'stlar. 141-biletga 5000 rubl chiqib ketdi. Hozir aniqlaymiz. Hop. Yutuqlarimiz bor hali barabanda, aziz do'stlar. Biletlarimiz. 73-bilet. 73-bilet. 73-bilet, aziz do'stlar. 3000 rubl. 3000 rubl. Aziz do'stlar, 3000 rublga qo'ng'iroq qilmaymiz. 5000 rubl hozir katta yutuqni egasini aniqlaymiz. 73-biletga 3000 rubl yutuq chiqdi. Tabrik. Hop. 141-biletga 5000 rubl chiqdi. Hozir 5000 rubl yutuq egasini aniqlaymiz, aziz do'stlar. Ekranga ikkitadan urib, layklar bosib turamiz, aziz do'stlar. Layk bosmaganlar layk bosib turinglar. Hop. Hozir aniqlaymiz. Qo'ng'iroq qilamiz. Hop, 141-bilet. Va alaykum assalom, va alaykum assalom, xush kelibsiz. Keyingi turga hali start bermadik. Nasib bo'lsa ishtirok etsanglar bo'ladi, aziz do'stlar. Start bersak, Telegram kanalimizda barcha ma'lumotlar chiqadi. Shartlar ma'qul kelsa, biletlar soni va biletlarimiz narxi va keyin nima prizlar qo'yilgan, ma'qul kelsa ishtirok etasizlar, aziz do'stlar. Hozircha hali start bermadik. Xo'p. Akajon, keyingi turimizga hali start berilmadi, endi beramiz, xudo xohlasa. Aha. 5000 rubl yutuq egasini aniqlaymiz, aziz do'stlar. Kim ekan bu baxtli inson? Assalomu alaykum, akajon. Assalomu alaykum. Rahmat, sog'lig'ingiz yaxshimi? Sizni Muhammad Chesni kanalidan bezovta qilyapmiz, akajon. Ismingiz nima? Qayerdansiz va nechinchi yilsiz? Akajon, men o'tkazdim, Qozog'istondan. Aha. Qashqadaryo viloyatida. Ha, qayerdasiz hozir? Aka, yaqinda Moskvada aka. Judayam yaxshi. Sir bo'lmasa, bizni kanalimizga qayerdan qo'shildingiz? Qanday bilet xarid qildingiz bizdan? Akajon, связь ingiz yaxshi emas sizni. Iltimos, yana bir marta gapirsangiz, balandroq. Kanalga kirib ro'yxatdan o'tgandim. Qaysi kanaldan? Aka kanalida. Aha. Aka kanaldan o'tgansiz, a? Ha, albatta. Judayam yaxshi. Nechi bilet xarid qiluvdingiz bizdan? A? Nechi bilet xarid qiluvdingiz bizdan? Bilet raqamingiz nechi? 141. 141-bilet. Akajon, tabriklayman. Siz haqiqatdan ham Muhammad Chesni kanalida konkursli tadbirda ishtirok etib, o'yinimizda 5000 rubl yutib oldingiz, akajon. 141-biletingizga chiqdi. Tabriklayman. Rahmat akajon. Sen akajon. Bunlarga omad. Rahmat. Kutilgan bo'yin o'ynab. Ishonch bo'ldimi endi? Ishondingizmi? Aka, hozir rahmat aka, tajribasi sog' bo'lsin. Sizga ham kattakon rahmat, aziz obunachilar, sizlar ham rozi bo'lib qo'yasizlar tashlagan pulinglarga. Mana akamizga 5000 rubl chiqib ketdi. Tabriklaymiz, akajon, yaxshi kunlaringizga ishlating. Administratorlarimiz sizga bog'lanishadi, pulingizni qayerga kimga tashlab berishligini. Plastik karta raqam tashlab qo'ysangiz, tashlab berishadi. Xo'p, xo'p, akajon, rahmat sizga. Xo'p, sizga ham rahmat. Aziz do'stlar, akamizga mana 141-biletiga 5000 rubl chiqib ketdi. Aziz do'stlar, hali oldinda, xo'p, yana oldinda biletlarimiz bor va sovrinlarimiz bor hali barabanda, aziz do'stlar. Ko'ngilni cho'ktirmaymiz. 106-bilet. 106-bilet, aziz do'stlar. 106-bilet. Menda noto'g'ri ko'rsatyapti, sal kamera aybga buyurmaysizlar, aziz do'stlar, to'g'rilaymiz keyingi finallarimizda. 106-bilet. Layklardan bostiringlar, layklardan, aziz do'stlar. Layklardan bosinglar. Shuncha odam ko'ryapti, lekin 1000 taga yaqin odam ko'ryapmiz, atigi 300 ta layk bosildi. Aziz do'stlar, laykdan bosaylik. 3000 rubl. Tabrik. 3000 rubl ham yomon emas. Aziz do'stlar, 3000 rublga qo'ng'iroq qilmaymiz, xabaringlar bor. Mayda rubllik chunki. 5000 rubl, 10000 rubl, undan katta dollarliklarga qo'ng'iroq qilamiz. Katta yutuqlarga 3000 rubl 106-biletga chiqib ketdi. Aziz do'stlar, o'yinni davom ettiramiz.